Barcha muxlislar diqqatiga: siz sog'ingan taronalar, siz kutgan daqiqalar. Rossiya bo'ylab 31 dekabrdan to 11 yanvargacha gastrol konsert dasturi. Sherxan Xo'jamurodov siz bilan birga. 31 dekabr kech 20:00 da bo'lib o'tadigan Yangi yil shou konsert dasturimizga xush kelibsiz. Ushbu kecha siz kutmagan syurprizlarga boy. Qorbobo va Qorqiz sovg'alari va turli xil ko'ngilochar o'yinlar hamda qo'shiqlar sizni kutmoqda. Sherxan Xo'jamurodov boshchiligidagi ansambl sizning xizmatingizda. Unutmang, Yangi yil shou konsert dasturimiz mutlaqo tekin. Bizning manzil: metro Bibirova, улица Leskova 19A, kafe Samarqand. Oldindan stol buyurtma qilmoqchimisiz? 931 331 61 61, 926 397 89 84 raqamlariga murojaat qiling. Sherxan Xo'jamurodov siz bilan birga. Xonpa, xonpa, o'zing bittada. Qora qalam yarashgan ko'zing bittada. Asalari labingga uya qo'yganmi? Oppoqqina yuzingdagi xoling bittada. Qosh ko'zi qora qora, yuragim etdi pora. Qosh ko'zi qora qora, yuragim etdi pora. Hech bo'lmasa bir bora Telegramdan yozvora. Hech bo'lmasa bir bora sog'inganing yozvora. Oy jamol, oy jamol, oy jamol. Bu chiroyni qaydan olding, oy jamol? Oy jamol, oy jamol, oy jamol. Etlaringni eslatadi shu shamol. Lazarli yoring mehr bermadimi yoki mening dayin seva bilmadimi? Senga sevgi shart emas edi-ku, jonim.